Salom do'stlar, siz Faktonomiya kanaldasiz. Bugungi video roligimizda biz siz bilan juda ajoyib va qiziqarli bo'lgan 3ta fakt haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Boshlashimizdan oldin esa bizning videolarimizni o'tkazib yubormasligingiz uchun obuna bo'lib qo'yishni, ya'ni podpisatsiya qilishni tavsiya qilaman, chunki bizda har kuni yangidan yangi qiziqarli videolar chiqadi. Hammaga rahmat, biz esa boshladik. The Atomic Bomb. Birinchi fakt. Qushlar umuman terlashmaydi, chunki ularda ter bezlari yo'q. Fakt. Poyezd velosipeddan ancha oldin ixtiro qilingan. 3-chi fakt. Musiqa inson stress darajasini 65%gacha kamaytirishi mumkin. 만나도스лар, бугунги видеоимиз ҳам ўз якунига етди. Кейинги видеоларни янада қизиқарли қилиб чиқаришга ҳаракат қиламиз. Уларни ўтказиб юбормаслиги учун эса каналга подписатсия қилиб қўйишингизни сўраб қоламиз. Агар видео ва фактлар сизга ёққан бўлса, лайк босиб қўллаб-қувватласиз деган умиддамиз. Фикрларингизни эса комментарияда кутамиз. Ҳаммага раҳмат. Кейинги видеоларда кўришгунча, хайр, до'стлар.